Biz kim? Mulki Turon farzandlarimiz. Tarobiy, Muqanna, Temur avlodi. Samo peshtoqida peshqadam bo'lgan yulduzlardek porloq Ulug'bek yodi. Amir Temur himmatidan Ulug'bek so'zim. Turon zamin farzandlari ilm olmoq uchun shaharlar sharifi Ul Buxoroga madrasa quringiz. Diniy, dunyoviy ilmlar o'rganib kelajak avlod tanitsin O'zbekni butun dunyoga. Tarixingdur ming asrlar, ichra pinhon o'zbegim. Senga tengdosh pomiru, oq sochli anshan o'zbegim. So'ylasin Afrosiyobu, so'ylasin Orxun xatib. Ko'hna tarix shodasida bitta marjon o'zbegim. Tuzli-yu Mirzo Ulug'bek ko'ragani jadvalin sirli osmon toqiga ilk qo'ydi narvon o'zbegim. Sirli osmon tog'iga ilk qo'ydi narvon o'zbegim. Ular bosmachimas, bosh edi asli. Dushmanga otilgan tosh edi asli. Zamin tuprog'ini yog'iyga bermay, xalqning ko'zidagi yosh edi asli. O ona Turonim, sening har bir qarich yeringni himoya qilish uchun ming jonimiz bo'lsa-da, bari senga fido. Turonim, biz o'limdan qo'rqmaymiz. Biz sening bir hovuch tuprog'ing yog'iga ketishidan qo'rqamiz. Sening ozodliging yo'lida jon bermoq biz farzandlaring uchun sharaf. Ona Turonim, bir kun albatta hurriyat shamoli sening bag'ringda esadi. Qachonlardir o'zligimizga qaytamiz. Biz bunga ishonamiz. Og'alarim, inilarim, agar dushman oldida qo'rquvdan ko'zingizdan bir tomchi yosh chiqsa, unda ona suti sizga harom bo'lsin. Vatan deb jon bermoq biz uchun sharaf. Hurriyat deb o'tdi dukshi ishonlaring, dadxonlaring, madaminbek qurboshlaring. So'nggi so'zi vatan
yurtdoshlaring uyg'on, uyg'on, tarix eslayildi farzandlaring, uyg'on, tarix eslayildi farzandlaring. Istiqlol bunchalar go'zal bu noming, non kabi e'zozli, jondek shirin bol. Yer shari yo'lladi otashin salom. Assalom o'zbegim, qutlug' istiqlol. so'z viloyat hokimi, Oliy Majlis Senati a'zosi Botir Komilovich Zaripovga. Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli bayram ishtirokchilari, aziz mehmonlar, aziz buxoroliklar. Bugun ushbu muhtasham maydonda siz azizlarni sizning timsolingizda butun viloyatimiz ahlini biz uchun eng ulug' va eng aziz bo'lgan O'zbekistonimizning mustaqillik kuni, istiqlolimizning 32 yillik to'yi bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Ayni damda barchangizga o'zimning yuksak hurmat va ehtiromimni, eng ezgu va oliyjanob tilaklarimni izhor etaman. Mustaqillik biz uchun hayotimizning ma'no mazmunini butunlay o'zgartirgan, tariximizda yangi sahifa ochgan buyuk voqeadir. Istiqlol vatanimizni
xalqimizni eski mustabid tizim kishallaridan ozod qilgani, milliy demokratik davlat qurish, barcha mamlakatlar va xalqlar bilan teng bo'lib, farovon hayot barpo etish yo'lini ochib bergani bilan yuksak qadrli va mo'tabardir. Hurmatli prezidentimiz ta'kidlaganlaridek, oradan hali qancha yillar, asrlar o'tadi. Yurtimizda yangidan yangi avlodlar dunyoga keladi. Milliy davlatchiligimizni tiklab, bizga taraqqiyot va farovonlikka erishish yo'lida mana shunday beqiyos imkoniyatlarni yaratib bergan istiqlolimiz jonajon vatanimizning shonli tarixida hamisha eng yorqin, o'chmas sahifa bo'lib qoladi. Haqiqatdan ham aynan mustaqillik toptalgan qadriyatlarimizni, dinu diyonatimizni, oru nomusimizni tikladi. O'zligimizni anglash, xalqimizning orzu intilishlariga, milliy manfaatlariga javob beradigan kelajagimizni qurish yo'lini ochib berdi. Ayniqsa yangi O'zbekistonimizning barqaror rivojlanish yillarida hurmatli prezidentimiz rahbarliklarida mard va matonatli xalqimiz tomonidan amalga oshirilgan olamshumul ishlar tufayli shahar qishloqlarimiz qiyofasi tobora ochilib, obodlikka yuz tutdi. Aholining hayot darajasi va turmush sifati yuksaldi. Jonajon O'zbekistonimiz zamonaviy davlatlar qatorida o'rin oldi. Bu fikrning yaqqol tasdig'ini birgina viloyatimizning iqtisodiy, ijtimoiy, madaniyat, turizm va sport hamda boshqa sohalarda erishgan yutuqlari misolida ham ko'rishimiz mumkin. Viloyatda turli sohalarda o'zida qamrab olgan dasturlar asosida aniq maqsadlar yo'lida qilinayotgan harakatlar natijasida joriy yilning birinchi yarmida men shuni ishonch bilan aytishim kerak, hurmatli yurtdoshlar, hamshaharlar, viloyatimizni mana shu yarim yillik natijasi bilan hamma ko'rsatkichlari ijobiy baholandi. Mana kuni kecha xabarlaringiz bor, 10-11 avgust kunlari davlatimiz rahbari hurmatli prezidentimiz viloyatimizga tashrif buyurib, viloyatdagi ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy hamma yo'nalishlar bo'yicha chuqur o'zlarini tahlillarini o'tkazib, bizga ochiqni aytaman, bir avans sifatida biz qabul qildik. Qilayotgan xalqimiz bilan birgalikda qilayotgan ishlarimizga ijobiy bahoni berdilar. Albatta bu ham buxoroliklar uchun juda katta bir ishonch avansi deb bilamiz va bundan keyin ham barcha ko'rsatkichlarimizni, bu ko'rsatkichlarning zamirida bitta narsa turibdi. Bu ham bo'lsa buxorolik fuqarolarimizni turmush farovonligini oshirish, ularni bugundan ko'ra ertaga yaxshi yashash. Oddiy qilib aytadigan bo'lsak, xalqimizni og'irini yengil qilish eng ustuvor davlatimiz rahbari tomonidan qo'yilgan vazifa hisoblanadi. Avvalambor prezidentimiz tomonidan 2023-yilni insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilingani munosabati bilan biz uchun eng ustuvor vazifa bo'lgan aholimizni hayot darajasi va sifatini yuksaltirish hisoblanadi. Yana bir ijobiy xabarni aytmoqchiman. Mana Buxoro viloyatida o'quvchilarimiz oliygohlarga kirish bo'yicha respublikada yetakchi o'rinni egallashdi. Bu ham albatta bizni yosh avlodimizni qanchalik bilimga chanqoqligi, hurmatli prezidentimizga munosib farzand bo'layotganligidan dalolatdir. Butun mamlakatimizni qamrab olgan yil dasturi doirasida viloyatimizdagi 985 ta qishloq hamda 435 ta mahallada qurilish va obodonlashtirish ishlari davom etmoqda. Mana shu maqsadga davlatimiz tomonidan 4 trillion 700 milliard so'mlik mablag'lar ajratildi. Buni albatta ko'rib turibmiz. Hozir eng chekka viloyatimizni qishloqlariga borsangiz ham yo'llarimiz baholi qudrat yaxshilanyapti. Ichimlik suvi, maktablar qurilishi, tibbiyot maskanlari qurilishi bo'yicha tizimli ishlar olib borilyapti. Yana bir
xushxabarni aytmoqchiman. Davlatimiz rahbarining topshiriqlariga ko'ra, yaqin 2 yilda Buxoro viloyatini barcha qishloq shaharlari to'liq markazlashtirilgan ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Bu maqsadda prezidentimiz qariyb 700 million dollar tashqi qarzni Buxoromizga ajratib berdilar. Bundan tashqari magistral yo'limiz, bu yog'i mana Eshonko'prik deymiz, Qiziltepadan Turkmaniston chegarasigacha, Muborak Qashqadaryodan bu yog'i Qoraqalpog'iston chegarasigacha, Xorazm chegarasigacha yo'limiz to'liq betonlashtirilgan zamonaviy yo'llar quriladi. Bularning hammasi albatta mana shu xalqimizni turmush farovonligini oshirish, bugun yaxshi yashashi uchun imkoniyat yaratishga qaratilgan. Yana bir xalqimizni energiyaga ta'minlash maqsadida bugungi kunda qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish uchun viloyatimiz hududida umumiy quvvati 500 megawatt bo'lgan energiya ishlab chiqarish yangi loyihalari amalga oshirilyapti. Bu ham juda katta kelajakda mana shu energiya ta'minoti bo'yicha imkoniyatlarni yaratib beradi. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, aholimizni zamonaviy uy-joyga bo'lgan talab va ehtiyojlarini qondirish uchun 1300 dan ortiq oilaga mo'ljallangan 44 qavatli uy-joylar foydalanishga topshirildi. Qishloq xo'jaligida ham juda katta natijalarga aziz dehqonlarimiz, fermerlarimiz, klasterlarimiz erishyapti. Mana xabarlarimiz bor. Oxirgi 2 yilda paxtakorlarimiz o'zlarini zimmalariga olgan majburiyatlarini to'liq bajarishyapti. Bu yil ham xudo xolasa mo'l-ko'l hosil yaratilgan. Bu ham albatta xalqimizni turmush farovonligini oshirishga yanada xizmat qiladi. Qadrli do'stlar, mamlakat genofondini yuksaltirish, yurt ertangi egalarini barkamol va intellektual jihatdan yetuk etib tarbiyalashda ta'lim masalalarining o'rni alohida ahamiyat kasb etadi. Shu uchun ham davlatimiz rahbari tomonidan yurtimizda ta'lim sifati va moddiy texnik bazasini yaxshilashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Joriy yilni o'tgan davr mobaynida viloyatimizda maktablar, maktabgacha ta'lim muassasalari qurish, ularni ta'mirlash ishlari tizimli olib borilyapti. Umuman bu sohada ham to'xtalib o'tmoqchiman. Hozirgi kunda Buxoro viloyatida maktabgacha ta'lim muassasalari bo'yicha qamrov qariyb 85% ni tashkil qilyapti. Bu ham respublikada eng yetakchi o'rinlardan biri. Albatta biz hozir tegishli mutaxassislar bilan gaplashib, bu ko'rsatkichni yil oxirigacha 90% ga yetkazmoqchimiz. Bu degani bizni bolalarimizni 90% bog'chaga boradi, ta'lim oladi, tarbiya oladi va kelajakda buyuk insonlar, buyuk bobokallarimiz Imom al-Buxoriy, Abu Ali ibn Sino kabi yetuk farzandlar bo'lib yetishadi deb umid qilamiz. Hurmatli vatandoshlar, mustaqilligimizning joriy yilgi tantanalari o'ziga xos demokratik ruh, inson erkinligi, uning manfaatlari ustuvorligida ham nishonlayotganini barchamiz his etmoqdamiz. Ushbu yilda xalqimiz o'z siyosiy irodasini namoyon etib, o'z konstitutsiyasini ishlab chiqdi. Bu jarayonlarda mard va tanti oliyjanob xalqimiz faol ishtirok etdi. Chinakam xalq konstitutsiyasi deb nomlangan yangi tahrirdagi bosh qomusimiz referendumda ko'pchilik ovoz bilan ma'qullandi. Shuningdek, navbatdan tashqari bo'lib o'tgan prezident saylovida xalqimiz, shu jumladan buxoroliklar ham o'zlari ishongan yurtimizni 3-renessans sari dadil boshla oladigan munosib nomzodni saylashdi. Komil ishonch bilan aytish mumkinki, prezidentimizning saylovdagi g'alabasi yurtdoshlarimizning o'z taqdirlari, kelajaklari uchun mutlaq munosib tanlovga erishganliklarining tantanasidir. Albatta, bu o'zgarishlar buyuk xalqimizning yorqin va farovon hayot yo'lida mustahkam poydevor bo'ladi. Qadrli do'stlar, yurtimizda insonning el ravnaqi yo'lidagi xizmatlari munosib qadrlanadi. Mamlakatimiz mustaqilligi arafasida
Prezidentimiz farmonlariga asosan istiqlolimiz 32 yilligi munosabati bilan bir guruh vatandoshlarimiz vatanimizning yuksak davlat mukofotlari bilan taqdirlandilar. Fursatdan foydalanib davlatimizning munosib e'tirofiga sazovor bo'lgan ana shu yurtdoshlarimizni yana bir bor sizlar bilan birga muborakbod etamiz. Albatta bu juda katta faxr. Aziz yurtdoshlar, sizlarni mamlakatimiz davlat mustaqilligining 32 yilligi bilan yana bir bor samimiy tabriklayman. Ushbu shukuhli damlarda uzoq umr, sihat salomatlik, baxt va saodat, yangi O'zbekistonimiz qudratini oshirish yo'lidagi ezgu ishlaringizga kattadan katta muvaffaqiyatlar tilayman. Yurtimiz osmoni hamisha musaffo bo'lib, Yaratganning o'zi vatanimizni yomon ko'zlardan asrasin. Xalqimiz omon, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin.
Parvonadur zamin falak bizga, vatan degan go'zal malak bizga. Parvonadur zamin falak bizga, vatan degan go'zal malak bizga. Yaxshi yashab nega shukr demaymiz? Yo, bundan ortiq yana nima kerak bizga? Tunlar yotib, tongda turib, omon yetib keldik yorug' kunlar tomon. Go'zal hayot uchun bordir imkon. Bundan ortiq yana nima kerak bizga? Ko'ring qancha o'zga yurtning odamlarin, tashlolmaydi xotirjam bir qadamlarin. Ko'ring qancha o'zga yurtning odamlarin, tashlolmaydi xotirjam bir qadamlarin. Qadrin biling haqning shunday karamlarin. Bundan ortiq nima kerak bizga? Qancha yurtlar suv ostida qolmoqdadir, qaylargadir terror g'avg'o solmoqdadir. Tangri bizni panohiga olmoqdadir. Bundan ortiq yana nima kerak bizga? O'zga yurtda ko'pdir darddan tolgan ellar, giyohvandlik balosidan kuygan ellar. Og'un emas, oquniki bizning yerlar. Bundan ortiq yana nima kerak bizga? Xalqim bukun istiqlolning tuzin tatir, har yon obod oilalar mustahkamdir. Ertamizdan umidlar bor, yo'q xavotir. Bundan ortiq yana nima kerak bizga? Tunlar yotib, tongda turib, omon yetib keldik yorug' kunlar tomon. Go'zal hayot uchun bordir imkon. Bundan ortiq yana nima kerak bizga? Parvonadur zamin falak bizga. Men vatan deb yo'lga tushdim. Men vatan deb yo'lga tushdim. Yurtim, seni jondan ortiq ko'raman deb yo'lga tushdim. Sen otamsan, sen volidam, o'g'lim yayrab o'sgan dalam. Sen qay tomon yo'llar bo'lsang, boraman deb yo'lga tushdim. Men vatan deb yo'lga tushdim, shul chaman deb yo'lga tushdim. Yo'lim to'sa qay bir nokas, yanchaman deb yo'lga tushdim. Ona bo'lib, ko'z yoshimni artgan jondan aziz yurtim, tikaningni yuragimga sanchaman deb yo'lga tushdim. Men vatan deb yo'lga tushdim, jon vatan deb yo'lga tushdim. Qon silqigan yillar bag'rin titaman deb yo'lga tushdim. Momo dedim, bobo dedim to'marisu mard shiroqni,
yov yo'liga yuragimni tutaman deb yo'lga tushdim. Men vatan deb yo'lga tushdim. Men vatan deb yo'lga tushdim. Cho'lpon menga bitgan xatni topaman deb yo'lga tushdim. Ko'zga suray deya chopdim Qodiriyning so'ngaklarin. Ko'ksi giryon Usmon xokin o'paman deb yo'lga tushdim. Men vatan deb yo'lga tushdim. Jon vatan deb yo'lga tushdim. Sinovlaring, davonlaring menga tan deb yo'lga tushdim. Dunyo asli bir kam derlar. Bo'lsa agar kamu ko'sting, o'shal yerga aziz jonim tikaman deb yo'lga tushdim. Mardonavor elga madadkor, yurtinchidir mardu maydoni. Mag'rur askar, jasur o'g'lonlar, borlig'idir O'zbekistonni. Sen uchun fido, senga sadqajon, ona vatan jon O'zbekiston. Sen uchun fido, senga sadqajon, ona vatan jon O'zbekiston. Osmonu yer suv bog' bo'stoning, asragaymiz ko'z qarog'ida. Mangu bo'lsin davru davroning, o'zbek elim baxt quchog'ida. Osmonu yer suv bog' bo'stoning, asragaymiz ko'z qarog'ida. Mangu bo'lsin davru davroning, o'zbek elim baxt quchog'ida. Sen uchun fido, senga sadqajon, ona vatan jon O'zbekiston. Sen uchun fido, senga sadqajon, ona vatan jon O'zbekiston. Faxrlangay sendek vatandan, posbon askar mardinga ishon. Tinchlik, shodlik ketmagay sendan, dunyo ko'rki ey O'zbekiston. Sen uchun fido, senga sadqajon, ona vatan jon O'zbekiston. Sen uchun fido, senga sadqajon, ona vatan jon O'zbekiston. Sen uchun fido, senga sadqajon, ona vatan jon O'zbekiston. Sen uchun fido, senga sadqajon, ona vatan jon O'zbekiston. Ona vatan jon O'zbekiston. Biz shodon, bizlar dono bolalar, yangi O'zbekistonda o'sayotgan lolalar. Yangi g'oya, yangi o'y, yuksaklikka chizar bo'y. Bundan bizlar baxtiyor, O'zbekiston bu diyor. Yangi
yoshlari, ilmning eng oqil boshlari, aqlga qudratga to'lgan siz, yangi O'zbekiston yoshlari. Jaholat ko'ksiga zarb etar, olamni o'ziga jalb etar, ilmlar dunyoni zabt etar. Yangi O'zbekiston yoshlari, Ilmlar dunyoni zabt etar. yangi O'zbekiston yoshlari. Egilmasdik mag'rur boshlari, tegmaydi malomat toshlari. Elning qaddi osmon yetgan, Yangi O'zbekiston yoshlari. Ularning iqboli beqiyos, yurt osmon yigit qiz oy quyosh. Ularning iqboli beqiyos, yurt osmon yigit qiz oy quyosh. Yurt boshiga doim yelkadosh, yangi O'zbekiston yoshlari. Yurt boshiga doim yelkadosh, yangi O'zbekiston yoshlari. vatanning marvarid ham duri, ko'zlarning quvonchi ham nuri, bugunning navoiy moburi. Yangi O'zbekiston yoshlari. Bugunning navoiy moburi. Yangi O'zbekiston yoshlari. Egilmasdik mag'rur boshlari, tegmaydi malomat toshlari. Elning qaddi osmon yetgan, Yangi O'zbekiston yoshlari. egilmasdik mag'rur boshlari, tegmaydi malomat toshlari. Elning qaddi osmon yetgan, Yangi O'zbekiston yoshlari. Yangi O'zbekiston yoshlari. Nuh o'g'li yofasdan meros bu kenglik, og'ir karvon millat niyati neklik. Yana sobit turgay bu o'zi beklik. Xalqim seni yorlaqagay bugun ham ochun, yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun. Sen kadın, sen azim, aşyanım o'zing. Kindik qonim tomgan, makonim o'zing. Parvozga shaylangan, imkonim o'zing. Yangi hayot, yangi O'zbekiston uchun. Yangi O'zbekiston uchun. Har nazar solgan makon uchun. Yangi hayot, yangi O'zbekiston uchun. Shukur dilda ezgu fikrat kalomim bor, ezgu niyat ila ezgu amolim bor. Azal qo'ygan tamal toshi kamolim bor. Yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun. Yangi O'zbekiston uchun. Har nazar solgan makon uchun. Yangi hayot, yangi O'zbekiston uchun. Ezgulik tarafimiz, adolat taraf, erklik tarafdori, tinchlik taraf. Dunyo yutug'ingga bo'lmoqdadir maf, yurtga sodiq bo'lmoq oliy sharaf. Shukur deyman cheksiz imkon uchun, yangi kun davri davron uchun. Haq nazar solgan makon uchun, yangi hayot, yangi O'zbekiston uchun. Yangi O'zbekiston uchun.
yangi hayot, yangi O'zbekiston uchun. Yangi O'zbekiston uchun. Taqing ko'z tegmasin bu vatanga, xumor boqing xush havoli gul chamanga. Tumor taqing ko'z tegmasin bu vatanga, xumor boqing xush havoli gul chamanga. Avjga chiqsin qo'noq qo'shiq soz shirmanda, kunda bayram to'yu ayyom qayyurda bor.
qadamida gulu rayhon qayyurtda bor kunda bayram to'yu ayyom qayyurtda bor qadamida gulu rayhon qayyurtda bor qadriyati bobolardan buyuk meros har niyat ertasiga keladi mos qadriyati bobolardan buyuk meros har niyat ertasiga keladi mos saodati salobati o'ziga xos kunda bayram to'yu ayyom qayyurtda bor zamonasi dorul omon qayyurtda bor kunda bayram to'yu ayyom qayyurtda bor zamonasi dorul omon qayyurtda bor avval salom sing xush kalom qayyurtda bor qaldirg'och in qo'ygan ayvon qayyurtda bor Kelib gul zohrima parvo eting
Zulayho. So'zlari durum san Zulayho. Har bitta nozlaring bebaho. Orom jonim san Zulayho. Yüreğim yandı yana yüreğim. Şu anda seni eslesem, bu derde azabımı güzelim. Bulmagay senga aytmasam, meni tinch qo'ymas endi xayollar. Ne savdolar bu boshimda. Ismingga yozdim nazmun havolar. Bir umr bo'l deb yonimda. Ko'zlarim nuri san Zulayho. So'zlari durum san Zulayho. Har bitta nozlaring bebaho. Zulayho, ho, ho, Zulayho. Kechalar ah bu güzel kechalar. Senga iltifot ayladim. Yuragim mana yana kuychalar. Yuragim senga atadi. Meni tinch qo'ymas endi xayollar. Ne savdolar bu boshimda. Ismingga yozdim nazmun havolar. Bir umr bo'l deb yonimda. Ko'zlarim nuri san Zulayho. So'zlari durum san Zulayho. Har bitta nozlaring bebaho. Orom jonim san Zulayho. Ko'zlarim nuri san Zulayho. So'zlarim duri san Zulayho. Har bitta nozlaring bebaho. Zulayho, ho, ho, Zulayho. Ay senin kulak sal benim ahıma. Ah uraman sen tuskanda yadım ey. Tahat yetolmadım keldim bağına. Sallana dullana bir şık cananım ey. Tahat yetolmadım keldim bağına. Sallana dullana bir şık cananım ey.
cananım ey. Ay senin kulak sal menin ahıma ah uraman sen tüskende yadım al yadım ey. Tahat yetalmadım keldim bağına sallana dullana bir şık cananım cananım ey. Tahat yetalmadım keldim bağına sallana dullana bir şık cananım cananım ey. Cananım cananım ey. Olma canoringa balle dona yu xolinga balle Olma canoringa balle dona dona xolinga balle Donga yoydim tarasha bo'ying menga yarasha Otang menga bermas sayyora erta ko'rsin tomosha Akasining erkasi ey yor yora hay yora Sho'x qizlarning sarasi ey yor hay yora Olma canoringa balle dona yu xolinga balle Olma canoringa balle dona dona xolinga balle Olma canoringa balle dona yu xolinga balle Olma canoringa balle dona dona xolinga balle Aşık oldum o'zingga qora qo'shi ko'zingga Uzun sargardon bo'lay qirmizi g'uncha labingga Aşık oldum o'zingga qora qo'shi ko'zingga Uzun sargardon bo'lay qirmizi g'uncha labingga Olma canoringa balle dona yu xolinga balle Olma canoringa balle dona dona xolinga balle Olma canoringa balle dona yu xolinga balle Olma canoringa balle dona dona xolinga balle Olma canoringa balle dona yu xolinga balle Olma canoringa balle dona dona xolinga balle Olma canoringa balle Olma canoringa balle dona yu xolinga balle Kengroq oling Lazgiga tush lazgiga nima Dillarni shod etaylik Lazgiga tush lazgiga nima Ammo kabi chayqalib Ağramasin ko'ngillar Yoshlikni yod etaylik Lazgiga tush lazgiga nima Dillarni shod etaylik Lazgiga tush lazgiga nima Ola yuz bo'y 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 Qora yuz bo'y bo'y Ola yuz bo'y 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 Qora yuz bo'y bo'y Ağrısın
boy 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 Karagöz boy boy Şadı teyli lezgiga tush lezgigani Alagöz boy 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 Alagöz boy boy Alagöz gel beri ha Karagöz gel beri Özgem gülletip koy davrana oşu erkin Oynamır teyli Yaşlığını adı teyliye lezgiga tush lezgigani Alagöz boy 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 Karagöz boy boy Alagöz boy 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 Karagöz boy boy Alagöz boy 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 Karagöz boy boy Alagöz gel beri ha Karagöz gel beri Alagöz boy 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 Karagöz boy boy Alagöz boy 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 Karagöz boy boy Yorim menga qaramadi, ahvolimni so'ramadi. Yorim menga qaramadi, ahvolimni so'ramadi. Yorim sarvi ravonmi, men xasta sen darmonmi. Buncha yiroqlab ketmay, men g'arib sen sultonmi. Buncha yiroqlab ketmay, men g'arib sen sultonmi. Yorim menga qaramadi, ahvolimni so'ramadi. Egnida zar cho'poni, tovlanar har simchasi. O'ldirsa shu o'ldirar, yetar shuncha azoblari. O'ldirsa shu o'ldirar, yetar shuncha azoblari. Yorim menga qaramadi, ahvolimni so'ramadi. Yorim menga qaramadi, ahvolimni so'ramadi. Dast-badast giriftor etishaman, dast-badast giriftaman, yorama yoftam. Dast-badast giriftor etishaman, dast-badast giriftaman, yorama yoftam. Hoy nashav, man ba giriftor nashav, man loyiqi tun esame yoram pushaymon nashav, man loyiqi tun esame yoram pushaymon nashav. Dast-badast giriftor etishaman, dast-badast giriftaman, yorama yoftam. Xanda ba gul mezanar, vaqti tomosha bobom, mehri vafoyi yorame bar dili jonam zanar, mehri vafoyi yorame bar dili jonam
شود بسوی من غمزه کنه چشمک تو دستکی من دستکی تو دستکی نم دستکی تو چه می شود بگردن حلقه شود دستکی تو رویکی من مویکی تو مویکی خوشبویکی تو چه می شود برویکم شده شود مویکی تو جان من سلطان سلطان من جان من سلطان سلطان من ای نور من دولت سلطان من نور من دولت سلطان من ای خواه بیا ای صبر کنی جان های جانت بده دلت به آزار مده جان های جانت بده دلت به آزار مده خواه بیا صبر کنی جان های جانت بده دلت به آزار مده جان های جانت بده دلت به آزار مده qo'limda chelak suv olib loy ko'chalarga dard solib o'taman yor yo'liga nazar solib ko'rarmikan deb xayol surib ketaman bir dona man bo'laman muhabbatim bir kun seniki bo'laman bir dona man bo'laman muhabbatim bir kun seniki bo'laman Uchay kulay yorim joniga jonim men ham parvoz etay senda xayolim yorim yoningda bo'layim doim netay yurak seniki bo'lsa istasa hamon ko'rgisi kelsa netay yurakka cholmasa netay bir dona man bo'laman muhabbatim bir kun seniki bo'laman bir dona man bo'laman muhabbatim bir kun seniki bo'laman Severmedin meni, kutarmading meni menchalik ayt severmedin Eslamading meni, o'ylamading meni sog'inganimda kelmading Severmedin meni, kutarmading meni menchalik ayt severmedin Endi esa boradi yolg'izlikka qo'naver mayli Endi meni unutib yashagin mayli Endi esa boradi yolg'izlikka qo'naver mayli Endi meni unutib yashagin mayli Seni deb bo'ldim deydi kerakmas endi mayli Qolib ketdi va'dalari mayli Ketayapsan ketavergin mayli Seni deb bo'ldim deydi kerakmas endi mayli Qolib ketdi
mayli asra o'ynama, sabr bardoshim sinaverib, aqlimdan mani ayirma. Raka top ko'nglim edi senga yot, sevga yig'lab chekmasin faryod. Kel bahrimga qo'ymay tuzoq, bizlardan bo'lsin qayg'ular uzoq. Qora jononim mani, so'zlari shirin zo'rim mani. Seni sevdim, afsus nega sevdim. Ko'zlari qora jononim mani, so'zlari shirin zo'rim mani. Seni sevdim, ayt nega sevdim. Seni deb bo'ldim deydi, kerakmas endi mayli. Qolib ketdi va'dalarim mayli, ketayapsan ketavergin mayli. Seni deb bo'ldim deydi, kerakmas endi mayli. Qolib ketdi va'dalarim mayli, ketayapsan ketavergin mayli. Qayg'ular ham kelib ketdimi, armonga joylab ketdimi, shamollar sog'inganimni shivirlab aytib ketdimi, ko'ngling ham bezib ketdimi, kapalaklar uchib ketdimi, o'zgalar bag'rida yurib, yana qaytging kelib qolgin yonida, turibsan yana gul bilan, uyimning yonida, kutyapsan hasrat bilan, ko'chalarni changida yurganding-ku u bilan, mehri kamlik qildimi, qaytibsan gullar bilan. Charchadi, yuragim charchadi, o'yladi, o'yiga yetmadi, aldadi, ayamay aldadi, sevgini xor etib, qalbimni yaraladi, bilmadi, qadrimni bilmadi, umidlarim berib, o'zi parchaladi, tildagi boshqa, dili boshqa ekan, yolg'on bu sevgisi menga kerakmas ekan. Sevilmay narxli bo'ldimi, o'shalar deb muhabbat bugun bizlardan yuz o'girdimi, kapalaklar aldovlariga oshiqlar ham yengil. Uyimning yonida turibsan yana gul bilan, uyimning yonida kutyapsan hasrat bilan, ko'chalarni changida yurganding-ku u bilan, mehri kamlik qildimi, qaytibsan gullar bilan. Charchadi, yuragim charchadi, o'yladi, o'yiga yetmadi, aldadi, ayamay aldadi, sevgini xor etib, qalbimni yaraladi, bilmadi, qadrimni bilmadi, umidlarim berib, o'zi parchaladi, tildagi boshqa, dili boshqa ekan, yolg'on bu sevgisi menga kerakmas ekan. Yuragim charchadi, o'yladi, o'yiga yetmadi, aldadi, ayamay aldadi, sevgini xor etib, qalbimni yaraladi, bilmadi, qadrimni bilmadi, umidlarim berib, o'zi parchaladi, tildagi boshqa, dili boshqa ekan, yolg'on bu sevgisi menga kerakmas ekan. imomi, haqning erkasi, ruhiya chashmasi, iymon o'lkasi, osmoni suyagan zamin yelkasi, ilm ila sharif bu azal Buxoro, osmoni suyagan
zamin yelkasi, ilm ila sharif bu asal Buxoro. Dilbayoru dasbakor Buxorodir bu, iymoni sof beg'ubor Buxorodir bu. Dilbayoru dasbakor Buxorodir bu, iymoni sof beg'ubor Buxorodir bu. Donishmandu qo'li gul usto, shoir hofizi bulbuli go'yo, Xizr nazar karda ko'zda tutiyo, bog'u san'atkoni g'azal Buxoro. Dilbayoru dasbakor Buxorodir bu, iymoni sof beg'ubor Buxorodir bu. Dilbayoru dasbakor Buxorodir bu, iymoni sof beg'ubor Buxorodir bu. Bunda aks topdi inson kamoli, bag'rida nozlanar jannat shamoli. Bizga nasib etdi nurli jamoli, bizlardan ham meros go'zal Buxoro. Dilbayoru dasbakor Buxorodir bu, iymoni sof beg'ubor Buxorodir bu. Dilbayoru dasbakor Buxorodir bu, iymoni sof beg'ubor Buxorodir bu. Alloh o'zi madadkor Buxorodir bu, ulug' pirlar ruhiyor Buxorodir bu. Har g'ishtida zehri bor Buxorodir bu, to qiyomat barqaror Buxorodir bu. Dilbayoru dasbakor Buxorodir bu, iymoni sof beg'ubor Buxorodir bu. Dilbayoru dasbakor Buxorodir bu, iymoni sof beg'ubor Buxorodir bu. Buxorodir bu, Buxorodir bu. Osmon yashar, bilsang ona zamin uchun. Daryolar bor, ummonning ham bag'ri butun. Biz kim uchun yashayapmiz ay dunyoda? Kel yashaylik vatan uchun, vatan uchun. Sen ham otang orzusidan tug'ilgansan, men ham onam yog'dusiga yo'g'rilganman. Gar kerilsam uligimdan kirilganman. Kel yashaylik vatan uchun, vatan uchun. Biz dunyoga tinchlik tilab turgan millat, o'zbek ulug' O'zbekiston